Yandex qilmay men o'lay. Bitta klientni yarim soatdan beri kutib o'tiribman. Ding etib atkaz bosib yuborsa dardim kimga aytaman? Bunaqada qachon ko'karaman ekan-a? Assalomu alaykum. Yandexmi deysiz? Haydang. Endi atkaz bosib yuboradi deb turdim. Chiqdingizmi singlim, ketdik. Anaqa uylanganmisiz? Shopir aka, xotiningiz bormi? Uylanmaganman singlim. Bo'ynimda mana mashinadan kreditdan boshqa hech vaqa yo'q. Yes! Menga juda ham yoqdi, Shopir aka. Mana shu bir chekkaroqda to'xtatib yuboring-da. Joningdan qop-qora Malibu'mi? Bu sizga tayyor mashina. Siz qiynalmang dedim-da. Voy, onangni emgir, yelkamga baxt qush qo'ndi. Voy, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Bu onasini emsin, bayda nima qilyapmiz endi? Bu Brentros do'koni 20-oktyabrgacha shim, oyoq kiyim, vitrovkalar barchasi 99 mingdan. Tayyor kiyimlar. Siz qiynalmang dedim-da. Voy, onangni emgir. Kimdir kalboshing umuman baxtdan chiqmasin deb duo qilganmikin-a? Hey, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Bayga nima keldik? Oppa, o'zingizga 3 xonali domni kaliti. Tayyor uy. Siz qiynalmang dedim-da. Voy, onasini emsin. Shu paytgacha bitta ham kemaga olmadim. Birdaniga kelib bo'shtirib qo'yapti-yu. Hey, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Keling, tortinmasdan kiravering. Qanaqa bo'lar ekan-a? Bu endi sizning uyingiz. Enamda uyda yashab bermasammi onasini emsin? Asal bolalarim. Iye, bular kim? Bular meni bolalarim. Tayyor farzandlar. Siz qiynalmang dedim-da. Ya, onasini emsin. Va qiynalmasdim, o'zim harakat qilib ko'ray-chi.